Xo'p, demak, sifatni darajalari haqida gaplashamiz endi. Sifat o'zi nima? Sifat har e'tibor beradi, hech kim yozmaydi. Yasmina, Laylo, Ruslan, Mashhurbek, bla. Sifat o'zi nima? Kim biladi? Sifat degan nima tushunasiz? belgisini bildiradi. Shaxsning belgisini bildiradi. Qanday so'rash bilan ona tilida aytilgan, ha? To'g'ri bu narsa, to'g'ri. Sifat har doim bo'lar otni tasvirlab keladi, qandayligini aytishda. Ot nima o'zi? Shaxs narsada, to'g'rimi? Ot. Misol uchun, beautiful dress. Chiroyli ko'ylak. Expensive watch. Qimmat soat. Yana handsome man. Kelishgan erkak. To'g'rimi? Ha, Laylo? O'zini aytasiz. Nima dedi? Siz o'zini aytasiz dedi. Xo'p, yana white board. Oq nima? Doska. Qaranglar, sifat har doim nima tasvirlayapti? Ot nima? Ko'ylak, ha? Soat, erkak, doska, hammasi nima? Ot. Demak, otdan oldin har doim sifat keladi. Endi sifatni bo'lar darajalari bor. Oddiy, qiyosiy, orttirma degan darajalar bo'lasizlar. Demak, oddiy daraja, misol uchun yozaman. Big deylik, ha? Big nima degani? Katta. Asola yozib beribsan. Big degani katta. Bigger. Kattaroq. The biggest. Eng katta. S misol keltiraman. My watch is big. Meni soatim katta. To'g'rimi? Qiyosiy darajada bo'lib, agar ikki bug'undan kam bo'ladigan bo'lsa, sifatlarga nima qo'shiladigan? Er qo'shiladigan, er. Ha, ba'zida sifatlarda ham mana bu fe'llarda bular swing bo'lsa, swingning ikkita bo'lib ketadi. Bunda ham orttirma qiyosiy darajada har ikkilam ketishi mumkin. Tushunarlimi? Bu hammasi emas, ba'zilar. Mana bu biggerda ikkita kelib ketadi. Bigger desam, qo'shyapman bunga. Qiyosiy darajada har doim qo'shiladigan ikki bug'undan kam bo'lsa va qiyosiy darajada har doim ikkita narsani bir-biridan taqqoslaydi. Ikkita narsa. Ha. Va bunga nima ishlatiladi? Than. Nima degani bu? Dan ko'ra degani. Ga qaraganda degani. Mashhurbek's watch is bigger than mine. Than my watch desam bo'ladi. Mashhurbekning soati meni soatimdan kattaroq. To'g'rimi? Demak, qaraymiz. Bu yerda nechta narsani tasvirlaymiz? Ikkita narsani qiyoslaymiz, bir-biridan. Bu yerda meni soatim bor va Mashhurbek soati bor. Tushundinglarmi? Mana. Va mana bu sifat ikki bug'undan kammi? Big. Bir bug'undan. O'shaning uchun nima qo'shdim unga? Qo'shdim. Laylo, tushunyapsizmi?
Xo'p, demak, orttirma darajada qanday bo'ladi? Orttirmada yozaman. Mashhur Bex watch is the biggest watch in our class. Mashhurlikning soati sinfdagi eng katta nima? Soat. Tushundinglarmi? Demak, bu yerda sifatni orttirma darajasida bo'ldi. Har doim the aniq artikel keladi. Tushundinglarmi? Mana the biggest dedi. Va nima qo'shdim? Laylo? S qo'shdim. Orttirmada. Tushundinglarmi? Xo'p. Endi sifatlar agar 2 bo'g'indan ko'p bo'ladigan bo'lsa nima bo'ladi desak? Masalan, 2 bo'g'indan ko'p sifat nima? Aytinglar-chi. Expensive yana. Siz qimmat degan. Handsome yana. Beautiful yana. Magical. Harfler sıfatını suat koy. Sıfat kim söyledi? Small. Supercalifragilisticexpialidocious biz lan. Xo'p, bo'pti. Mana buni yozamiz. Beautiful yozamiz. Beautiful. Pastdan yozsam sizlarmi buni? Sizlarimiz. Beautiful. More beautiful. The most beautiful. Chiroyliga nima deslik bo'ladi? My house is beautiful. Meni uyim nima? Chiroyli. İçime tashqarisimi? Umuman uyida endi. Hop shu umuman. İchimi tashqarisi nima chiroyli. Tushundingmi? Hadvalimi? My house is more beautiful. Is more beautiful. Is more beautiful than yours. Mana meni uyim more beautiful, chiroyliroq senikidan ko'ra. To'g'rimi? Senikidan ko'ra meni uyim chiroyliroq. Demak, bu yerda men nechta narsani tasvirlayman? Ikkita narsa. Yasminavi bilan meni uyim. Men aytayman, meni uyim siznikidan ko'ra chiroyliroq. Tushundinglar? Yasmin, nelayapsan? Zaten o'zim chiroyliman? Ha. Misol uchun aytayman. Tushundinglarmi? Ikkita narsa bo'lyapti va mana bu beautiful sifatmi? 2 bo'g'indan ko'pmi? Demak, 2 bo'g'indan ko'p bo'lsa, orttirmada nima qo'shilar ekan? Qiyosiy darajada. More. My house is more beautiful than yours. Endi orttirma sifat orttirma darajasi qanaqa bo'ladi? My house is the most beautiful in our neighborhood. Meni uyim eng chiroyli uy nimadagi? Mahalladagi.
Tushunib bo'ldimi? Demak, bu yerda orttirma darajada nimani ishlatdim? The most. Chunki nimaga most qo'ydim? S emas. 2 bo'g'indan ko'p bo'lgani uchun. Tushunib bo'ldimi? Mashhurlik. Xursandsiz? Tug'ilgan kezlasizmi? Yaxshi. Kim tushunmadi? Men tushunmadim, kim tushunmadi? Tushunib bo'ldimi? Okay. Tushunib bo'lgan bo'lsa, like, comment, subscribe to my channel. Yozamiz.